Sharoz chiq. Yo'q, kular sutimdan. Bo'pti, kulmayman, chiq. Mana. Ana kuldingiz ustim. Boshqalarda yo'q. Hidlingiz o'ragan hali. Qani? Burningiz yo'q. Ancha kulaveradi ustimdan. Men siz xotiningiz bo'lsam, undan ko'ra burnimni davolatib bering. Achiganmi? Achibdimi? Yo'q. Achimagan. Bemalol yo'ring. Men просто qonim to'q. Keling, sizga zo'r narsa tayyorlab qo'ydim. Qani ko'rsating, nima qilyapsiz? Senga burun yasam. Detallari ham bor mana. Nafas olasan. Qo'yaman. Boring-ne. Shoshma, normalniy burun. Nafas oladigan joyi ham bor edi-da. Bo'pti, zo'riga olib boraman, to'xta. Mana zo'r joyga olib kelaman dedimmi? Olib keldim. Olib kelib, buni nima qilamiz? Xullas, burun singan, hech qiyshiq operatsiya qilib to'g'irlash kerak. Hamma narsa tayyor, xolis operatsiya qiladi. Men qara, chuqur nafas ol. Chuqur nafas ol. Okey, bu burun operatsiyasi, burunni to'g'irlaymiz. Xotinim burnini sal kattaroq qilib olasiz. Nimaga? Ishlarim burun tiqur joyga bemorda. Yo'q, okey, buni ilojisiz biz to'g'irlaymiz, nafas olish yaxshilab berishimiz mumkin. Sal uchini qiyinroq qilib bering, to'sh tiqmasin. Yo'q, okey, buni ilojisiz bor ekan. Bo'pti, hech bo'lmasa pulni qilishni bilmaydigan qilib bera olasizmi? Akajon, buni ilojisiz bo'lganda birinchi o'zim xotinimniki to'g'irlaman. Sizlarda ham shu ahvol.